assalomu alaykum aziz do'stlar xo'p bizda mana bunday chizmalarda tayyorlab berilyapti ko'rib turganingizdek bu biri o'nga sakson besh santimetr o'lchamda balandligi esa op eng tagidan eng yuqorisigacha mana bu joygacha ellik santimetr e, duch chiqadigan joyi esa yigirma santimetrga yigirma santimetr ho'p buni orqa tarafi tekist bo'ladi ikkita biqin tomoni bilan olak tarafi orqa tarafiga uklон bo'lib boradi xo'p buni chizmalarini ko'rib chiqamiz ko'rib turganingizdek bunda uchta chizma bo'ladi ya'ni ollak tarafida bitta ho'p orqa tarafi bitta yon tarafida bitta yon tarafida mana bu narsa ikkita kesib olinadi qarama qarshi qilib bitta chizma chiqarib ho'p chizmamiz chiziladi va bunda bir yuz o'n uch santimetr o'lcham qo'yiladi yigirma uch santimetr o'lcham qo'yiladi bunda to'qson bir santimetr yetmish to'qqiz santimetr o'lchamlar bo'lmaydi bularni chiqorishni o'rgatamiz hop va pastida sakkiz santimetr o'lcham qo'yiladi buni sababi past tarafi mana bu shaklda qayrilgan bo'ladi ichkariga qarab bir yarim santimetrga bir yarim santimetr shuning uchun besh santimetrimizga uch santimetr qo'shib olamiz xo'p keyingi chizmamizda esa bu orqa tarafi hisoblanadi orqa tarafimizga chizib olinadidayu xo'p tag qismiga bir yuz o'nlik santimetr o'lcham qo'yiladi tepa qismiga yigirma uch santimetr bularga uch santimetrdan qo'shilishi sababi ana bu ikkita tomonida ho'p choklari ya'ni bir biovni birlashtirish uchun xo'p uch santimetr bir yarim santimetrdan qo'shiladi xo'p keyingi razmerda bunda ham xuddi o'sha sakkiz santimetr joylashtiriladi va qirq besh santimetr buni ko'rib turganingizdek qirq besh santimetr qayerdan kelib chiqqan bunda mana bu ellik santimetrdan taydai besh santimetr ayrilib bu masofadan yuqori masofagacha bo'lgan bo'lgano o'lcham qo'yilgan ya'ni qirq besh santimetr bunda esa oltmish to'rt santimetr qayerdan kelib chiqqanini ko'rib chiqamiz keyingi o'lchamimiz bu yon tarafi yon tarafidan ikkita qarama qarshi qilib kesiladi bunda ko'rib e, turganingizdek bunda ham sakkiz santimetr qo'yiladi bu qismiga bu qismiga esa sakson sakkiz santimetr chunki tagi tepada ko'rib turganingizdek chizmada sakson besh santimetr xo'p yuqorisi esa duch chiqadigan joyi yigirma uch santimetr xo'p endi boshlaymiz birinchi qiladigan ishimiz orqasi tekisligi uchun bizda ishimiz sal osonroq bo'ladi orqasida qirq besh santimetrdan boshlaymiz hisoblashni nima qilamiz bunda bir yuz o'n santimetrdan yigirma uch santimetrdan ayramiz birinchi qiladigan ishimiz keyin ikkiga bo'lamiz ikkiga bo'lgandagi natijamizni o'zini formulasi bor buni bu tarafni mana bu masofadan bu masofagacha bo'lgan o'lchamni kvadratini balandligini kvadratiga qo'shib ildiz ostia chiqariladi o'shanda bu masofa kelib chiqadi ya'ni qirq besh santimetrni kvadrati bilan ho'p mana bu yerdan bu yergacha chiqqan masofa ya'ni qirq besh chiqadi bu yoq qirq besh santimetrni kvadrati qo'shiladidayu xo'p ildiz osti hisoblanadi o'shanda 64 sm chiqadi xo'p bu tomoni ham bu tomoni ham bir xil bo'ladi chunki demaxotimizni duch chiqadigan qismi demaxotimizni teng o'rtasidan chiqqanligi uchun ikki yoqqa bir xil razmer tushiriladi keyingi o'lchamimizda keyingi o'lchamimizda mana bu ikki yon tomonni hisoblaymiz 64 sm mana bu orqa qismiga tushadi bu olak qismini endi hisoblaymiz olak qismini hisoblashimiz uchun yana boyagi tenglamadan foydalanamiz formuladan ho'p unda 64 to'rt santimetrni kvadrati bilan xo'p 88 sakkiz santimetrdan yigirma uch santimetrdi ayirib kvadratini hisoblaymiz ikkalasini qo'shib ildiz osti chiqaramiz 91 bir kelib chiqadi xo'p keyingi o'lchamimiz bu oldingi o'lchamni ko'rib chiqamiz oldingi o'lchamda bu 91 bir buni ikki yon tarafiga bir xilda tushadi xo'p oldindan ko'rinishdagi holatda ham demoxotimizda chiqadigan qismi teng o'rtasida bo'ladi endi yetmish to'qqizni hisoblaymiz yetmish to'qqizda bu formulani boshqacha tarzda hisoblaymiz ya'ni xop bu masofamiz qi qirq besh santimetr chiqqan edi qirq besh santimetrni kvadratni hisoblab to'qson bir santimetrni kvadratini hisoblab buni kvadratidan buni kvadratini ayirib ildiz ostiga tashlaymiz o'shanda bizlarga yetmish to'qqiz santimetrdagi hop razmer kelib chiqadi ko'rib turganingizdek andozalari tayyor kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol bizga murojaat qiling kelishtirilgan arzon narxlarda sifatli qilib tayyorlab beramiz e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling